24 dekabr 2025 yıl çarşamba günü. Ben 12. günü oyunu to'xtatganimni bugun qarzdorlik to'g'risida gaplashamiz. Doğru, qarzga botgan odamlarni tushunaman. O'zim ham shu vaziyatdaman, qarzdorman. Qarzni berish bo'yicha to'g'ri tushuntirish kerak, vaziyatingizni, ahvolingizni, qarzdorlikni bersa bo'ladi. Avvalambor birinchi navbatda shu sabr etish kerak. Sabr deganda ko'p odam boshqa narsani tushunadi. Birinchi navbatda shu qarzim bor deb siqilaverib muammolarni yechib bo'lmaydi. Buning uchun ichki xotirjamligimizni tiklashimiz kerak, energiyamizni kuchaytirishimiz kerak. To'g'ri, qarzdorsiz. Qarzni berish yo'llarini o'ylash kerak, harakatlarimizni kuchaytirishimiz kerak. Hozirgi kunda ishlayvergan bo'lsak, shu harakatimizni 3, 4, 5 barobarcha kuchaytirib, shu qarzdorlik botqoqidan chiqishga harakat etish kerak. Xudo xolasa hamma narsa yaxshi bo'ladi, hamma qarzimdan qutuladi degan umiddaman. Faqat to'g'ri, halol mehnat yo'lida. Allohim shu halol rizqdan oziqlantirsin bizani, undan betarinden saqlasin. Do'stlar, o'ynab yuribsizlar, vaqtida to'xtatinglar, xulosa chiqaringlar.